Avtomobil ikkita gaz balon, bittasi 65 talik, bittasi 90 talik. Ko'rishingiz mumkin, gaz balon maksimal darajada ichkari kirgizib joylashtirilgan. Gaz balonni joylashishiga bir dona tirs laykchani bosib ketadigan joy. Shineray T32 avtomobiliga xudo xohlasa ikkita bitta ikkita gaz balon установка qilindi. Ikkita gaz balon qo'yilganiga qaramasdan, bor yo'g'i kuzovda 1, 2, 3 dona teshik bor. Крепление uchun. Old qismiga qo'yilgan jihozlarimiz bilan bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Old qismiga original jihozlar bilan 4 поколение установка qilyapmiz. Блок управления miz, boshqaruv bloki Stack brendiga tegishli Stack GoFast 200 original блок управления установка qilindi. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaniki hisoblanadi. Форсунка miz 01 original форсунка, original MRZ kompaniyaning reduktorlari bilan установка qilib berildi. Kimga shunday sifatli, ishonchli, tezkor xizmatda kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin, do'stlar.